Quyidagi funksiyalarning qiymatlari sohasini toping. Va birinchi funksiyadan boshlaymiz. Mana funksiyalar qiymatlari sohasini topamiz. Buning uchun biz quyidagi tensizlikdan foydalanamiz. Sinus x 1dan katta bo'la olmaydi va -1dan kichik bo'la olmaydi. Ya'ni -1 va 1 oralig'ida yotadi. -1 ga ham teng bo'la oladi, 1 ga ham teng bo'la oladi. Endi buni 4 ga ko'paytiramiz bu ifodani. Bu holda -4 4 sinus x kichik yoki teng 4 tensizliklarni hosil qilamiz. Endi bu yerda 1 qo'shib 4 sinus x ni hosil qilish uchun, demak mana bu ifodaga 1 qo'shishimiz kerak ekan. 1 qo'shib. Demak, hamma tomoniga ham 1 ni qo'shamiz. Bunga 1 qo'shsak -3 bo'ladi. 1 qo'shib 4 sinus x 4 ga 1 ni qo'shsak 5 bo'ladi demak. Demak, 1 qo'shib 4 sinus x -3 bilan 5 oralig'ida bo'ladi. -3 uning eng kichik qiymati, 5 uning eng katta qiymati. Demak, qiymatlari sohasi -3dan 5 gacha ekan. Mana bu oralig' bo'lar ekan. Javob berilgan funksiyaning qiymatlari sohasi mana bu oralig'. Ikkinchi funksiyaga o'tamiz. Bu birinchi funksiya. y2 qo'shuv sinus 2 sinus modul sinus x ning qiymatlari sohasini toping. Yana shu tensizlikdan boshlaymiz. Sinus x -1 va 1 oralig'ida bu holda sinusning modulini ko'radigan bo'lsak, modul sinus x manfiy bo'la olmaydi va kichik yoki teng 1 bo'ladi. Mana bu oralig'da ekan. Endi bunga 2 ni qo'shamiz. Tensizlikni hamma tomoniga 2 ni qo'shsak, qo'shuv 2, qo'shuv 2, 0 ga 2 qo'shamiz. Bu holda 2 kichik yoki teng 2 qo'shuv modul sinus x kichik yoki teng 3 tensizlikni hosil qilamiz. Demak, mana bu funksiyaning eng kichik qiymati 2 ga teng, eng katta qiymati 3 ga teng. 2'den 3 geçer. Bir de modul sinüs x 0 ge ham teng bo'ladi, 1 ge ham teng bo'ladi. Şu sebeple bu funksiya 2 ge ham teng bo'ladi, 3 ge ham teng bo'ladi. 2 ve 3 bu aralığa tegishli bo'ladi. Navbatdagi misol, 3-chi misolga o'tamiz. Bu yerda sinüs kvadrat 3x kelyapti. Sinus kvadrat 3x kvadratı birgaligi sababli manfiy bo'la olmaydi. Katta yoki teng bo'ladi. Va sinusning eng katta qiymati 1 ga teng. Demak, sinus kvadrat 3x 0 va 1 orasida yotadi. Endi uni 9 ga -9 ga ko'paytiramiz. Bu holda 0 -9 sinus kvadrat 3x katta yoki teng -9 tensizliklarni hosil qilamiz. Manfiy songa ko'paytirganligimiz sababli tensizliklar teskarisiga o'zgardi. Endi 10 ni qo'shamiz. Hammasiga 0 ga 10 ni qo'shsak 10 10 -9 sinus kvadrat 3x katta yoki teng -9 ga 10 ni qo'shsak 1. Shunday qilib, mana bu funksiya, ya'ni mana bu ifoda 1 va 10 orasida ekan. Eng kichik qiymati 1 ga teng, eng katta qiymati 10 ga teng. Shunday qilib, bu funksiyaning qiymatlari sohasi 1dan 10 gacha. Javob mana bu to'plam bo'ladi. 4-chi misolga o'tamiz. Bu misolda dastlab biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Mana sinus x ko'paytiruv kosinus x. Sinus x ko'paytiruv kosinus x teng 1 taqsim 2 sinus 2x ga teng. Mana bu tenglikdan foydalanamiz, formuladan foydalanamiz. Buni o'rniga olib qo'ysak, u holda y teng 1 minus 8 ko'paytiruv, mana buning kvadrati. Mana bu ifodani sinus x ko'paytiruv kosinus x ning kvadrati deb yozishimiz mumkin. Ya buni o'rniga bu ifodani qo'ysak, 1 taqsim 2 ning kvadrati 1 taqsim 4 va sinusning kvadrati x ni hosil qilamiz. 8 bilan 4 qisqarib ketib, bu yerda 2 qoladi. Va 1 minus 2 sinus kvadrat 2x. Mana bu ifodani hosil qilamiz. Mana bu funksiyani. Bu yerda ham sinus kvadratni oladigan bo'lsak, u
Nurlan. Bir orası yok da. Kvadratı bir gerek sebebi manfi bul olmayıdı. Ve sinusun en kette kıymatı bir getirin, kvadratını ham en kette kıymatını bir getirin buladı. Bak, yani minus 2'yi köp aytıramız bu tensillerini. 0, minus 2 sinus kvadrat 2x, kette getirin, minus 2. Bunu bu tensillerini hasıl kılalımız. Yani birini koşalımız. 1, 1 minus 2 sinus kvadrat 2x, kette getirin, minus 1. Demek bana bu ifade minus 1 ve 1 arası deyken. Demek verilgen fonksiyonun anıqlayan sahası minus 1'den 1 geçeyken. Şimdi kırıp cevap verilgen fonksiyonun anıqlayan sahası bana bu toplam bulalım.